To'xtab turaman man. Onasi, onangni. Hey! Ya, Esimdan chiqib qolibdi. Men sizni mehmon deb o'ylabman hozir. Tezlash, tezlash, tezlash. Tomog'im qaqrab ketdi. Tez, tez, tez. Parasat yo'q, men oldimda ham so'kinib ketaveradi. Hay be, senga bergan qizim e. Meni oldimda ham parasat yo'qda, so'kinib ketaveradi. Qaynota, Ha, endi uzrda. Xo'sh, xo'sh. Qizingizdan sal qo'rqmayman, hurmat qilaman, o'zim damlab kelyapman, Ha, qaynota. Молодец, yaxshi, yaxshi. Qizingizni sevaman-da. Ha, biz ham shu vaqtda o'zimiz choy damlaganmiz. Ha, menga qarang. Choyni qo'yib o'zimiz ichganmiz choyni. Ha, shunaqami? Ha, shunaqa. Ha, bekor aytdingiz-da, mana bo'lmasam. Choynak. Ye, ye, ye. Ha, hozir aytdingiz, o'zim Bu qo'yib ichganman. qaynota degani hurmati bormi? Ha, uzr, qaynota. Qaynota. O'y, qo'l ko'tarmang, naradan qizingiz jonga tegdi. Men sizdan o'rgangan edi u ham. Men o'rgatganman-da. Mana shunaqa qiladi. Men uni zam ekan. Ikkalamiz karatega qatnaganmiz-da. Ah, aytdim. Jag'im og'riyapti har kuni. Qaynota? Mhm. Ha, qizingiz yo'qmi? Ha. Ikkinchi qaynonam qanday? Ya, yaxshi, yaxshi. Ha, Ha. O'tgan kuni borib keldim. Ozgina sovg'a salom qilib, o'tgan kuni borib keldim. Ha. Ha. Qaynota, Aha. men ham yangisini topdim, qor qiz. Ey, ey, ey. E, sizga положено, bizga не можно mi? A, endi men yosh kattada endi, sizlar hali yoshsizlar. Obi, Ha. nima qilaymiz? Endi 5-6 yil kutaymi endi? Ha? Iya. 10 yil, 15 yil deganda. Qaynota, ha, qaynota. Ha. Lekin onasi ham bor ekan. Ha, qanaqa ekan? Va, naqara. Такой. Такой mikan? Ha. Borsam ketib yubormasmikan? Mayli, sizni ko'ndiraman men. Bo'ldi, bo'ldi. Faqat но tomoni bor. Расход i bor. Расход, e, qilamizda расход ini. Qilamizda расход ini. 50 50 degandek. Ha, ye. Olasizmi 50 50? Yo'q, bugun olmaymiz endi. Konyak olib kelganman. Ha, mayli, закуска siga nima bor? Закуска siga nok bor mana, shokolad bor mana. Qaysi birini olsangiz yeyverasiz. Xo'sh, qaysi yaxshi ekan? Nok yaxshimi, shokoladmi? Ya, yaxshisi nok.